Bilmadim, bu ko'prik nechun qurilgan? O'tish oson bo'lsin deyilganmi yo bexavotir oqsin tun kun uringan? Ikki sohil aro to'lg'ongan daryo, bir-biriga ikki tarafdan boqib, daryoni avaylab tutgan qirg'oqlar ko'prikning ustiga chiqsinmi chopib, visolga yetsinmi o'rtangan chog'lar? Yoxud hayot to'lib balqigan daryo qancha daralardan ildizlab o'sib kelarkan, etmasin nogahon jafo, murg'ak bir orzuning yo'lini to'sib. Ko'ryapman, bu ko'prik naqadar go'zal, mengzar ezgulikning qaddu bastiga. Moshinlar yo'l qaddin tortsa mufassal, suvlari ko'pirgan xatar ustidan. Ko'prikni qurgan zot esa jannati. Bu holni his etdim seni ko'rgandam. Men qurgan she'rlardan yurib hayratu sevgi aro balqib kelganingda shan. Biz ham ikki qirg'oq edikmi? Qay tarzda ko'prikka aylandi she'rdagi taqdir? Chin so'z ayriliq kelmadimi bas? Jannatda kezgandek yuribman hozir.